Qadrdonlar, mana shu novostroykani ko'rib turibsizlar. Bugun sizlar bilan Yakkasaroy tumani Nukus ko'chasida joylashgan 4.7 sotxer maydoniga ega bo'lgan tayyor uchastkani birgalikda ko'rib chiqamiz va video davomida narxi bilan aytib o'taman. Endi mana bu ko'chalarga o'zingizlar bitta e'tibor beringlar-da. Keng, fayzli, tinch mahalla. Uy alohida tema, okalar, mahalla alohida tema. To'g'ri to'rtburchak shaklda joylashgan ko'cha tarafdan fasadining o'zi 18 metr, ichkariga 26 metr kiryapmiz. Hech qanaqa qing'ir qiyshiq joylari yo'q. Kirish darvozaxona, keyin katta hovlisi, aylanasiga binoni ko'rishimiz mumkin. O'rtada katta zeleniy zona, mevali daraxtlarni ekib qo'yishgan. Xullas, okalar naqd 5 ta xonasi plus oshxonasi joylashgan bo'pti. Bundan tashqari alohida sanuzorlarni ham ko'rishimiz mumkin. Remontlari o'rtacha holatda. Xohlasanglar tayyor kelib yashaysizlar. Yakkasaroy Nukus ko'chasida joylashgan bo'pti. Xuddi shu ko'rib turgan novostroykalar katta yo'lni yuzdagi novostroyka bo'pti. Orientir Glinki gay bo'ladi. Yakkasaroy to'yxonasining yonginasida. Xullas, okalar 4.7 sotxer maydoniga ega bo'lgan uchastkani sizlar uchun narxini yer narxidan ham arzon narxda qo'yyapmiz. Egalari 650 ming dollar so'rashyaptilar. Albatta kelishiladigan joylar bor. Pastda egalar nomeri savdolashsanglar bo'ladi.